Bolalar, bugun biza выживание qilamiz. Mana bu botir импортный bo'lmish. Import. Rezur uz. Agar shu nomni YouTube'ga yozsangiz, uning kanali chiqadi. Uning orzusi 100 ta obunachiga erishish. Hozirda uning 52 ta obunachisi bor ekan. Mening YouTube kanalim esa Pro. Unga ham obuna bo'lib qo'ying. Men endigina yangi YouTuberman. U esa bir oydan beri qilyapti va 50 ta obunachiga erishdi. Men esa yaqindagina rivojlanishni boshlaganman. Bu ko'chishga esa mandan Umar to'lib ketdi. Bo'q. Umar sho'x deganim chiqoq. Sen yashirin joyini top deganding. Ha, lekin Umarmi degandim-ku. Men izlayotgandim. Hech chiqoq. Bashanga qo'q deb qo'ygani qazib ketdi. Mana bu nima? Men seni uyingni tagidaman. Daraxt chopyapsan-ku. Shu uyning tagida daraxt bor. Hozir uni topaman va yoraman. Kattasan. E e e. I i i topdi. Yo'q-ki. Va, tushib ketdi. E, tushib ketding. Sen o'zingcha tushib ketding-a? Yo'q, rostdan tushib ketdi. A? Bo'qlarcha tushdi. Endi bo'qlarcha o'lib ketasan. Ya. Ya. Tushaman. Yo'q-ki. Bo'q. Tushasan. O'lib ketdi. Chiqaq. Hozir Bugun men uni maksimum o'ldirishim kerak bo'ladi. Shuni aytib qo'yish esimdan chiqib qolibdi. U maksimum meni kuchayib o'ldirishga harakat qilish kerak. Uyim ostidagi episik narsani topsagina u meni o'ldira oladi. Bo'lmasa uni o'ldirish foizi nol. What the eshigi. Uramiz ana meni. Assalomu alaykum. Alaykum. Mana to'shaversin o'tirasizlar. Mana. Manani to'shaversang o'tirasizlar. Yaxshi. Ovqat pishiramiz. Birodarlar, bizga mehmonlar kelishdi. Endi jang qilamiz. E, chang ketdi. Okay, botir. Botir urmay tur. Eshagi uryapsanmi? Sen chunma mani? Uryapsanmi yo jonim? Nima uryapsan mani? Chunma bilan o'lib ket, ko'chga. Iye, ikkalamiz bir-birimizni поддержка qilishimiz kerak. Yo'q, men ovqat yeyishim kerak hozir. Uchtagina olmam bor ekan. Shuni yeyman men. Man kuchayishni boshladim. Epsin. E, yotoqqa bosib qo'y, o'rtadagi bosma. Bosilmayapti. Kim bo'lgan? Hali spam bo'lasanmikin? Yo'q, spam bo'lmadi. Qaytadan bosga urinib ko'r. Bosim tunda bo'ladi spam. Ha. Давай. Eshak buni qancha mehnat qilib qurganini bilasanmi? Quram qancha. Ya! Sen meni g'azabimga sabab bo'lding. Ha, chiqmayapti. Men uni qurishga qancha выживание qilganman. Botlar topishga 100 yil ketgan. Yerni yarmini aylanib kelganman ya'ni. Yo'qaki ko'chishga. San o'ylasan, suv tagida bo'lsa ham o'lasan. Axir menda olmos bor, o'ldirma. Olmos bormi sen xo'ramida? Qani olmos? Tasha. Inventarni ichida. Hozir seni o'ldirib olaman olmosni. Yo'qaki chimo, olmos topib kel. Olib kel olmosni. Qancha uydan uzoqlashib ketmasligim kerak edi. Uyini uxlatay. Uyni uxlatamiz va uyga qaytib. Uyim qayerda edi? Qo'ysa joqqi. Biladi. Chaqiring. Shikam Voy. Qo'ysa jahon. Uyimni yo'qotib qo'ydim. Men seni uyingni topdim. Yo'q. Uyimni qidir. A, topdim mana uyimni. Ha. Tushirmasangchi Jahon. Jahonni ko'ti. Importni Jahon. Buni dosh yetdimi? Ola, bunda sig'may qolgan. Да, shunga. Botir uyini o'marajangmi? Uyini topmaysizmi demak, ha? Да, topmaysan. 1.5. Seni ketacağım men bilan. Ey, bundan ketaman, sen araqa Botir meni nechta olmos bor deb o'ylaysan? Sendami? Bitta. Yo'q, 36 ta. Olmasmi? Ha. Man Ko'paytiraman. yo'q. Mani o'ldirib, olmos olishgan. Yo'q. Ana sen shuncha qilmassan. Ushlab qo'yolmay, olmaslarmi bajarli. Sen kreativ ishlaysan. Yo'q, nasıl? Ha, sandig'ingda nima bor? Bitta yotaman. Qancha oldi Zahir soat? Soat 15dan 45. Darmayo o'ynashdi. Battle Droid. Yo'q. Shuytib. Botir Minecraft'ta to'rt marta o'ldirib Botir yer nerede o'ynab? Xo'sh, Ha. Mani uyim bir o'lib turilsang bilasan. Ne uyimdan bitta olmos oldim mani. Rost olmos oldimmi? Ha? Ha? Qush? Yo'q, olmaydi. Mana qara. Zoir, Ha. Zoir. Ha. Mana bu qizil. Qara, qizil oq bo'lgan pishmagan bo'ladi. Ha. Qora bo'lsa pishgan bo'ladi. Mana bu tut deyiladi, qara. Ha, da. Ko'ting katta, ko'ting katta. Ne bu bot? Zoir. Mana tut, mana bu tut deyiladi, ko'rdingmi? Buni derma, kuchga o'ldiradi. Wait, kuchga. Suv tutdi, jo'ra. Yo'q. Danma yo'q.